Belariq mahallasi avval Zangiota tumaniga qarashli bo'lgan. 2021-yil oxiridan Toshkent shahar Sergeli tumaniga qo'shilgan. Mahalla 324 gektar maydonda joylashgan. Hududda 16 ta ko'p qavatli uy va 1300 ta yakka tartibdagi xonadonlar mavjud. Aholisi 5855 nafarni tashkil qiladi. Mahallada bitta maktabgacha ta'lim tashkiloti, bitta umumiy o'rta ta'lim maktabi, bitta oilaviy poliklinika, 6 ta savdo do'koni, 3 ta umumiy ovqatlanish joyi, 2 ta fermer xo'jaligi va 25 ta ishlab chiqarish korxonalari, 15 ta xususiy tadbirkorlik obyektlari mavjud. Mahallaning o'sish nuqtasi, ya'ni drayveri etib qishloq xo'jaligi belgilangan. Hokim yordamchisi bilan bir kun loyihamizning bugungi sonida Sergeli tuman hokimining mana shu mahallaga biriktirilgan yordamchisi Bahriddin Karimov faoliyatini o'rganamiz. Ajratilgan kreditni berish qiyin emas. Takliflar tushyapti, takliflar ko'p. Lekin uni egasini topa bilishimiz bizlarga qo'yilgan vazifa. Asosiy talab ya'ni o'sha xalqni orasida haqiqiy yordamga muhtoj bo'lgan oilaga berishimiz bizga ko'proq natijali bo'ladi. Ularning iqtisodiy holati yaxshilanadi. Bahriddin Karimov 31 yoshda, Toshkent viloyati Chinoz tumanida tug'ilgan. Mutaxassisligi filolog tarjimon. 2018-yilda Toshkent davlat sharqshunoslik universitetini tamomlagan. O'tgan yillar davomida Yoshlar kelajagimiz jamg'armasida ishlagan. O'zbekiston yoshlar ittifoqi markaziy kengashida fuqarolar murojaatlari bilan ishlash bo'limini boshqargan. Bahriddin aka, qanday kirishib oldingiz vazifalaringizga? Qiynalmayapsizmi? Vazifalarni boshladik. Ochig'ini aytish kerak, qiyinchiliklar bor. Qiyinchiliklar qanaqa ma'noda? Bu xonadonlarni o'rganish jarayonida ularni har birtasi bilan gaplashganimizda ularni muammolarini eshitish, muammolarini tushunib muammolarning yechimini hal qilish, yo'llarini qidirib topish, tadbirkorlik faoliyatini boshlamoqchi bo'lganlarga alohida yo'nalishlar belgilab berish, ularni to'g'ri yo'naltira olish, aholini orasida ishsizlar bor, ishsizlarni o'sha xatlov jarayonlarida o'rganib, ularni ish bilan ta'minlash. Har bir insonning o'zini qobiliyati bor. Qobiliyatini to'g'ri yo'naltira olgan holatda ularni mutaxassislar bilan bog'lab berib, ularni gaplashib kasbga yo'naltirish yoki bo'lmasam tadbirkorlikka yo'naltirish, ish bilan ta'minlash orqali ularni kambag'allikdan olib chiqishni maqsad qilganmiz. Yaxshi-yaxshi loyihalarni niyat qilganmiz. Bu loyihalarni xalqni o'zi beryapti. O'rganishlar jarayonida biza ularga bizani o'zimizni vazifamizni aytganimizda, ya'ni aholini tadbirkorligini rivojlantirish, bandligini ta'minlash, kambag'allikdan olib chiqish yo'nalishlari bo'yicha ishlaymiz deganimizda o'zlari taklif beryaptilar. Manda biznes planim bor. Biznes planlar asnosida hozir bosqichma-bosqich faoliyatimiz davom ettiryapmiz. Hozirgi kunda barcha murojaatlar hammasi elektronlashtirilgan platforma orqali yo'naltirilib, xonadon-xonadon aylanib kelganimizdan keyin har kuni kechqurun o'sha kechqurun o'tirib xatlov natijalarini umumlashtiryapmiz. Umumlashtirganimizda bizda katta baza shakllanyapti. Ya'ni o'sha bizdagi mavjud 1650 ta xonadonni har bitta xonadonga kirishda har bittasiga alohida so'rovnoma to'ldiryapmiz. So'rovnomada tadbirkorlik, bandlik masalalari bo'yicha bosqichma-bosqich vazifalar belgilab berilgan. Ularni talabiga qarab biza to'ldirgan so'rovnomamizni umumlashtirganimizda har bitta oilani ahvoli kelib chiqyapti. Yashash holati aniqlanyapti. Ya'ni ularni iqtisodiy holatini aniqlab, shu bo'yicha ularni yo'naltirib kelajakda yaxshi natija ko'rsatamiz, xudo xolisa. Shunday qilib, odatimizga ko'ra kameralarimiz bilan birga hokim yordamchisiga ergashdik. Ilk manzilimiz mahalla hududida yaqindagina ish boshlagan avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish shoxobchasi bo'ldi. Belariq ko'chasi 15-uyda yashovchi Mansur Nosirov bu shoxobchani Bahriddinning yordami bilan o'z uyida tashkil etibdi. Mahalla raisining oldiga chiqdim. Hokim yordamchisi kelib binoni ko'rdilar, qurilishi bo'layotganini. Nima mablag', nimaga yordam so'radilar. Bahriddin aka bilan birga o'rganib chiqdik. Keyin unga kredit asosida foydamlik olib berishdi. Mana endi uskunani oldik, ishlarimiz yurishib ketdi. Endi har kuni pulimiz bor. O'zimdan tashqari akam ham bor, ikkita akam ham ustali, shular bilan birga xizmat qilamiz.
Nigora opa, ilk natijalarimiz bor. Mana shu xonadonda yashovchi Nosirov Mansur ismli fuqaromiz bizga murojaat qilib keldi. Ben xatlov jarayonida bu ko'chaga hali yetib kelmagan edim. Avtoservis ochmoqman. Mashinani ko'taradigan o'sha uskunasi kerak deb murojaat qildilar. Keldik, xonadonni o'rgandik, kirib ko'rdik sharoitlarini. Takliflarini kiritdilar onlayn platforma orqali kiritib, bular aytdilarki, hamma sharoitlarni men o'zim qilaman. Joylarini qildilar, sharoitlarini to'g'riladilar, mana bu stashkalarni qilib, hammasini to'g'riladilar. Faqatgina o'sha mashinani ko'taradigan podyomnigini olib bering, bo'ldi menga dedilar. Akalari ham chiqdilar, ular usta ekan. Uchta aka uka uchalasi ham usta. Bular o'zlarining bilim ko'nikmalari bor. O'z mashina ustaxonada ishlarkanlar katta akasi. Aytayotdilarki, men begona joyda ishlagandan ko'ra shu joyda ishlasam, ukalarimni ham ish bilan ta'minlayman, uchalamiz. Yaqin atrofda avtoservis yo'q deyotdilar. Shu yerda agar ochsam, ukalarim bilan birgalikda ham o'zimizni o'zimiz band qilardik, ham daromad manbai shakllanar edi. Sizdan bizaga faqatgina yordam, shu uskunani olib berishda yordam bering dedilar. 10 kunning ichida imtiyozli kredit asosida 14% oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha 14% 3 yil muddatga kredit asosida 25 millionga bu 4 tonnalik o'sha ko'taradigan uskunasini o'rnatib berdik. Faoliyatni boshladilar, sekin-sekin rivojlantiryaptilar, xudo xolisa, yana ham kengaytirish istagidalar. Bularni natijani ko'rib, xalq o'zidan 3ta murojaat kelib tushdi. Hozir endi yana loyihalarni tayyorlayapmiz. Endi oldinda yana istiqbolli loyihalarimiz chiqyapti. Xudo xolisa, natijalar yaxshi, yomon emas. Amaliy ishni ko'rgan mahalla ahlini yordamchiga ishonchi, umidi oshdi. Tadbirkor bo'laman, o'z-o'zimni band qilaman, ish o'rni yarataman, kambag'allikdan chiqaman degan mahalladoshlarning Bahriddinga murojaatlari ko'paydi. Chunki mahalladoshlarning ijtimoiy tarmoqdagi guruhiga hokim yordamchisi ham qo'shildi. U yangiliklar, imtiyozlar, imkoniyatlarni bu tarmoqda ham targ'ib qilib bordi. Mahallamiz asosiy drayveri qishloq xo'jaligi bo'lganligini inobatga olgan holda bu yo'nalishga ham e'tibor qaratishimiz albatta zarur deb hisoblab, bu yo'nalishlar orqali kelib tushayotgan murojaatlarni ham o'rganib chiqib, xatlovlar jarayonida chorvachilik bilan shug'ullanish istagini bildirgan xonadonlarga chorvachilik, ya'ni o'sha qoramol, qo'ychilik yo'nalishlari bo'yicha imtiyozli kredit ajratishga harakat qilyapmiz hozir. Hozirgi kunda Sultonovlar xonadonida turibmiz. Bu xonadon farzandi, ya'ni o'sha Akbar ismli farzandi bizga murojaat qildi. Imtiyozli kredit asosida qoramol olishga yordam so'radilar. Endi bularning murojaatlaridan keyin tabiiyki xonadonni kelib o'rgandik. Haqiqatda xonadonda 4ta sog'in sigir hozirgi kunda mavjud. Shu yerda yashovchi aholi asosan sut qattiq mahsulotlarini hozirgi kunda mana shu kiraverishda ko'rishingiz mumkin. Afishalari ham turibdi. Sut qattiq mahsulotlarini shu xonadondan oladi. Bugungi kunda yana ham shu faoliyatini rivojlantirish, xonadondagi 2 nafar kelinni ish bilan ta'minlash, undan tashqari o'zlarini ham faoliyatini yo'lga qo'yib, daromadlarini yanada ham oshirish maqsadida bizga murojaat qildilar. Ularning murojaatlariga asosan onlayn mahalla platformasi orqali buyurtma berdik. Belariq mahallasida 100dan ortiq aholi chorvachilik, parandachilik va asalarichilik bilan band. Ular o'z hovlisida bu yo'nalishlar bilan shug'ullanib, daromad qilishni yo'l-yo'rig'ini yaxshi o'zlashtirgan. Faqat ozgina qo'llab-quvvatlash, ishlarni yo'lga qo'yib olishi uchun ko'mak kerak. Davlatimiz tomonidan yo'lga qo'yilgan, ajratilgan ana shunday ko'mak va qo'llab-quvvatlashlarni o'z egalariga to'g'ri yetkazishda hokim yordamchilari eng muhim vositachi etib belgilangani bejiz emasligini mana shunday misollar orqali ko'rishimiz mumkin. Xatlov jarayonlari mahalla hududida joylashgan yirik ishlab chiqarish korxonasida davom etdi. Hokim yordamchilarining yana bir muhim vazifasi mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish hisoblanadi. O'z ishini yaxshi yo'lga qo'yib olgan tadbirkorlardan tajriba olish, ularda mavjud ish o'rinlariga mahalladagi ishsiz fuqarolarni jalb etish masalalari ham muhim. Bizning korxonamizda qopqola ishlab chiqariladi, shisha idishlar chiqariladi, korobka ishlab chiqariladi. 350 ta ish o'rin yaratganmiz. Hozirgi kunda 320 ta odam ishlaydi. Ishlarimiz asosan shu mahallani fuqarolardan iborat. Biz har doim mahalla bilan hamkorlikda ishlaymiz.
Bugün Belariq mahallesi hokim yordamchisi Bahriddin keldilar, ular bilan tanishib, kelajakdagi ishlarni gaplashib, ular bilan hamkorlikda bo'lishlikni rejalashtirdik. Birga ishlab bo'sh o'rinlarimizni to'ldirishlikni va'da berdik. Mana bugun o'tkazgan xatlovimiz davomida mahallamizda joylashgan yirik ishlab chiqarish korxonasida bo'ldik. Undagi mavjud bo'sh ish o'rinlari bilan tanishib chiqdik va bular bilan kelajakda mahallamizda yashovchi fuqarolardan bo'sh ish o'rinlarini to'ldirib, ularni ish bilan ta'minlash bo'yicha kelishib oldik. Bu korxonamizdagi ish yurituvchi bilan endilikda mana oldimizga qo'yilgan maqsadlarimiz davomida ko'plab ishlarni rejalashtirib oldik. Undan tashqari ustoz shogird an'anasi asosida faoliyatini yana ham rivojlantirmoqchi bo'lgan tadbirkorlarni yo'naltirib, bular o'zlarini bilim ko'nikmalarini ular bilan o'rtoqlashgan holatda faoliyatini kengaytirishga yordam berishlari bo'yicha kelishib oldik. Mahallamizda ishxona bo'lgani bizga qulay. Ishga kirganimga 5 oy bo'ldi. Yo'l kira sarf qilmaymiz. 5 minutda ishxonaga yetib kelamiz. Ovqatlari bor. Albatta kechqurun ovqat beradi. Yo'l kira qilmaymiz. Oilalarimiz o'z vaqtida beriladi. Qo'shnilarim 20 ta odam shu yerda ishlaydi. Belariq mahallasida yashovchilarning 199 nafari tadbirkorlik bilan shug'ullanadi. Ushlardan 20 nafari savdo-sotiq, 2 nafari kasanachilik, 2 nafari milliy hunarmandlik, chorvachilik, parandachilik va asalarichilik bilan 102 nafari band bo'lsa, 8 nafar oilaviy tadbirkorlik qiluvchilar mavjud. Shuningdek, 65 nafar aholi tadbirkorlikning boshqa sohalari bo'yicha ish olib boradi. Hokim yordamchisi bu raqamlarni ko'paytirish uchun harakat qilyapti. Xatlov jarayonlarida mana shu yo'nalishlarga uquvi, qobiliyati bor fuqarolarga o'z ko'magi va takliflarini berib boryapti. Xatlovni mana davom ettirib Navnihol ko'chasiga mana 18-uyga keldik. Opamiz bilan gaplashdik. Opamiz ismlari Mahbuba opa, Mansurova. Bularda hozir o'rganish jarayonida shu ma'lum bo'ldiki, bular o'zlari tikuvchilik faoliyati bilan muntazam shug'ullanib kelganlar, faqatgina hozirgi kunga kelib o'sha tikuv mashinasi, ya'ni overlockga muhtojligi bo'lganligi sababli o'zlari hozir uylarda tikuvchilik qila olmayaptilar. Hozirgi kunda o'sha sexta faoliyatini yurityaptilar. Hozir endi taklif beryaptilar, juda yaxshi o'rinli taklif. Overlock o'sha tikuvchilik uskunasini olib bersak, xudo xolisa uylarida o'tirib bemalol faoliyatlarini davom ettirib, qo'shimcha ishchi o'rni ham yaratish takliflarini beryaptilar. Bularning takliflarini bugunning o'zida platforma orqali kiritib, bankga yo'naltiramiz. Xudo xolisa, kreditga ham hozir surishtiruv bo'yicha menimcha qobiliyatlari yetadi. Endi buni jarayonni davomida ko'rib chiqamiz. Xudo xolisa, umid qilamizki, bu xonadonda ham ishchi o'rni yaratiladi va shu orqali daromadini oshishiga ozgina bo'lsa ham hissamizni qo'shamiz deb o'ylayman. Sergeli tumani Belariq mahallasida 10 dan ortiq millat vakillari ahil, inoqlikda yashab kelmoqda. 5 ta xonadonda oilaviy tadbirkorlik ishi yo'lga qo'yilgan. Bu hamjihatlik, ahillik muhitini shakllantirishda mahalla raisining hamda mahalla faollarining o'rni muhim. Davlat rahbarimizning tashabbusi bilan ularning yoniga yana bir katta kuch qo'shilganidan minnatdor. Juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Prezidentimizga rahmat, oborayotgan hozirgi siyosatlari juda xalqimiz qo'llab-quvvatlayapti. Chunki mana hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi bular kelishgandan beri mahallamizda juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Hokim yordamchilari kelmasdan oldin shu mas'uliyatlar hammasi mahallani ixtiyorida edi. Biz mahallada ancha yildan beri ishlaymiz, faoliyat yurg'izamiz. Qaysi xonadonda nima kamchilik, qaysi biri tadbirkorlik qilmoqchi, hammasini o'zlarini egalari keldi. Yoshlar bo'lsa yoshlarga tadbirkorlik qilaman desa, men hokim yordamchisiga yo'naltiribmiz. Bular xonadon-xonadon yurib, hammasini o'rganib, kerakli tashkilotlarga murojaat qilib, o'qish bo'lsa o'qish, ish faoliyatini yurgizsa
yurg'izib, kredit bo'lsa bank bilan muammolarni hammasini endi o'zlari yechishyapti. Juda mahallaga ancha yengillik bo'ldi. Hokim yordamchisi Bahriddin degan yigit bizani mahallaga tushdi. Keldi, uchrashdik, tanishdik. Kelgan kunni ertasidan boshlab mahkam yopishib oldi. Yuring, unga boramiz, ma'murlikni birinchi chekkadan xonadon-xonadon kirib, asosan shu tadbirkorlik qilaman degan nogironi borlar, tikusi xochaman deganlar, o'sha qilolmay yurganlarni xonadonlarga aylanib chiqdik. O'zida juda katta harakat bor ekan bu bolada. Agarda shu ketishda ketsa, mahallamiz doholasi kelajagi juda parloq deb o'ylayman. Mahallada shijoatli yoshlar yetakchisi ham ish boshladi. Mahalla yoshlarining tadbirkorlikni yo'lga qo'yishida hokim yordamchisi qo'llab-quvvatlasa, ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, mahalla yoshlari orasidan iste'dod egalarini kashf qilishda yoshlar yetakchisi tashabbuskor bo'lyapti. Yoshlar bilan tanishvamiz, ular muammolarini eshitvamiz, qiziqishlarini, bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish uchun tadbirlar o'tkazvamiz. Hozirgi kungacha juda ko'p tadbirlar o'tkazdik. Masalan, sog'lom turmush tarzini rivojlantirish maqsadida yoshlarni sport musobaqalaridan futbol o'yinini o'tkazdik. Shaxmat, shashka musobaqalari bo'ldi. Mahallada basketbol, voleybol musobaqalarini o'tkazdim. Hokim yordamchisi bilan birga hamkorlikda tadbirkorlikka qiziqqan yoshlarni bularga yo'naltiribman. Ular qo'llaridan kelgancha yordamlarini ayamayaptilar. Hozirgi kunda ikkita yoshimizga tadbirkorlik qilish uchun o'quv kurslariga jo'natildi. Ular bepul ta'lim olmoqda va tadbirkorlik sanoatlarini o'rganishmoqda. Tadbirkorlik kursini bitirib kelishganidan keyin bank tomonidan kreditlar olib, o'zlarini o'zlari band qilib, o'z ish faoliyatini boshlaydi. Mahallaning iste'dodli yoshlari erishgan yutuqlarini targ'ib qilish orqali tengdoshlarini to'garaklarga, qiziqarli mashg'ulotlarga jalb etish doim yaxshi natija beradi. Abdulloh bu mahallaning eng faol yoshlaridan biri. Uning katta yutug'i kitobga mehr qo'yganidir. Men yoshligimda Xudoyber To'xtaboyevlarni asarlarini juda ham sevib o'qib borganman. Sariq deb nima va Sariq debni o'limi asarlar juda ham menga manzur bo'lgan. Keyinchalik esa Gulliverning sayohatlari, keyin O'tkir Hoshimovning dunyoning ishlari asarlarni juda ham yaxshi ko'rib o'qiganman. Men yosh kitobxon onlayn ko'rik-tanlovlarda qatnashdim va birinchi maktab bosqichi, keyin shahar bosqichi va keyin respublika bosqichida birinchi o'rinni oldim. Notebook menga sovg'a qilishdi. Men bu yutganim juda ham xursandman. Bu hali boshlanishi. Xudo xohlasa bundan keyingi juda ham ko'p qatnashib, bundan ham yaxshi o'rinlarni olib, yaxshi yutuqlarni olish harakat qilaman. Mahallamizdagi yoshlar bilan tanishvamiz. Tanishish asnosida ular bilan gaplashganimizda qandaydir ulardagi ruhiyat, ulardagi shijoat, dunyo qarashlari juda boshqacha. Zamonaviy fikrlayapti. Ko'pi bilan gaplashsangiz, o'zini kelajakka maqsadini belgilab bo'lgan yoshlardan iborat ekandi. Ular bilan birgalikda ishlash bizga yana ham qulayliklar, yana ham oson bo'ladi ular bilan birga ishlash. Nega? Chunki o'zlarida o'quv bor, bilimi bor. Kelajakka bo'lgan intilishi bor. Mana shu intilishlaridan kelib chiqib, biz faqatgina ularga to'g'ri yo'nalish ko'rsata olsak, qolganini hammasini o'zlari qila biladi. Yo'nalish ko'rsata olsak va ustoz shogird an'anasi orqalimi yoki bo'lmasam kredit yoki bo'lmasam subsidiya ajratish orqali ularga qisqacha ozgina bir turtki berib yuborsak, ular kelajakda juda ham yaxshi o'zini yo'lini topib, kelajakda yurtimizga manfaat tegadigan yoshlar bo'ladi deb umid qilamiz va shu yo'lda harakatdan to'xtamaymiz. Ta'kidlab o'tilganidek, mahallaning o'sish nuqtalaridan biri bu qishloq xo'jaligi. Mahalla aholisi yer bilan tillasha oladigan, ekin-tikin qilishga azaldan uquvli insonlardir. Fikrimiz isbotini mana bu gulzorga aylangan issiqxona misolida ko'rishingiz mumkin. Qatlov jarayonlarimiz davom etyapti. Mana endi navbatdagi manzilimiz olim akamlarni mahallada joylashgan issiqxonalardan davom ettiramiz. Mana xatlov jarayonlarida sizni xonadoningizga ham tashrif buyurdik. Issiqxonangizni ko'rib mana juda xursand bo'lib turibmiz ko'rib. Rahmat. Bu gullarni ko'rib odamning kayfiyati yana ham ko'tarilyapti-da. Rahmat. Olim aka, mana endi ko'ryapman. Faoliyat juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Bu issiqxonada nechta odam ishlaydi asosan? Hozircha 3ta odam ishlab turibdi. Mavsumiy kunlarda, mana gul uzish kunlarida ishlar ko'payganda kundalik ishchilarni ham jalb qilamiz. Mahallamiz ayollari,
jalb qilib shular bilan ish bilan ta'minlayapmiz. Mahallalarni o'rganish o'sha xatlov jarayonida ko'ryapmiz. Daromad topishga muhtoj bo'lgan, lekin xonadonda bo'sh yer mavjud xonadonlar ham aniqlanyapti-da. Bor. Agar sizga shunaqa xonadonlarni kooperatsiya asosida ularni faoliyatini yo'lga qo'yishga taklif bilan kelsam, siz yordam bersangiz ularga. Mayli, yordam qanaqa ma'noda? Biz ularga imtiyozli kredit asosida o'sha issiqxonasini tashkil qilish bo'yicha kerakli narsalarni biz harakat qilib olib bersak-da. Uni faoliyatini yo'lga qo'yishga siz o'z tajribangiz bilan o'rtoqlashsiz. Mayli, qo'ldan kelgancha yordam qilamiz, maslahatlarimizni ayamaymiz. Faqat bitta shu gulchilik bilan to'xtab qolish kerak emas. O'zimni yashaydigan xonadonimda ham 200 uylik xonadonim bor, balg'ar qalampir ekkanman. Bodringimiz bor. Ko'rib turgan joyingizda faqat gul, gulga moslashtirilgan issiqxona. Har bir xonadon o'zidan kelib chiqib harakat qilsa bo'ladi. Mayli, agar kelib maslahat so'rasa, bajonidil maslahat beramiz. Yo'nalishlarini ko'rsatib, ko'chatidan yordammi yo bir urug'laridan nima qilishmi, qo'ldan kelgancha yordam beramiz. O'sha yetishtirgan bo'lsa, shu sotish jarayonlariga yordamlashib, sifatli narsa chiqarsa, har doim bor. Mahalladoshlar mehnatsevarlikda qolaversa kambag'allikni qisqartirishda o'z tajribalari bilan ko'pchilikka o'rnak bo'la oladi. Hokim yordamchisi belgilab olgan rejasini amalga oshirishi barobarida mahallada yana issiqxonalar, gulchilar ko'payadi. Ish o'rinlari ochiladi, oilalarga daromad keladi. Ish kuni yakuniga yaqinlashganda yana bir xonadonga kirib o'tishga ulgurdik. To'g'risi, bizni va hokim yordamchisini bu xonadonga kirishga mahalla raisining xotin-qizlar masalalariga mas'ul bo'lgan o'rinbosari undadi. Gap shundaki, Uzumzor 1-Berk ko'chaning 1-uyida yashovchi Mastura opa Majidovaga ham ma'naviy, ham moddiy yordam kerak. Assalomu Mastura opa, to xolisi bilani nogironligi chiqish harakat qilyapmiz, bilan oyoqlarida suyak yemirilishi kasalligi bor. Shuning uchun biz bilan tez-tez xabar olib turamiz. Ayola daftariga qo'yishga harakat qildik. Xudo xolisa, shunaqa chiqib nafaqaga chiqarib olsak, ayola daftariga qo'yib, moddiy ma'naviy yordamlarimizni davom ettiramiz. Nogironliklari bo'yicha tibbiyotga murojaat qildik. Endi bularni nogironlikka chiqarish yo'llarini endi Bahriddin kelovza harakatlarni qilamiz. Bahriddin aka, mana bir kun siz bilan hamroh bo'ldik. Bugungi kundan o'zingizni ko'nglingiz to'ldimi? Bugungi kundan ko'nglim bir ma'noda to'ldi, lekin hali ulgurmagan ishlarimiz bor-di. Qo'ygan maqsadimizga kun davomida qandaydir ma'noda erishdik desak ham bo'ladi. Mana ko'rdingiz mahallamizni. Mahalla juda chiroyli mahalla. Bizani fuqarolarimiz juda ahil. Bir-biriga mehr-oqibatli. Bu mahallamizni asosiy drayveri qishloq xo'jaligida baribir qishloq xo'jaligi sohasiga ehtiyoj bor bizda. Issiqxonalarni rivojlantirish, issiqxonalar mavjud xonadonlarimizda bor, lekin uni qandaydir ma'noda rekonstruksiya qilishga ehtiyojmandlarimiz bor oramizda. Ular bilan o'rganyapmiz hozir faoliyat turlarini, uni kengaytirish usullarini, baliqchilikni, parrandachilikni hammasini yo'nalishma-yo'nalish bo'lib berib xizmat ko'rsatish, ishlab chiqarish faoliyatimizni davomida agar kimgadir foydamiz tegsa kimgadir. Biz orqali, ya'ni bizni xizmatimiz orqali qaysidir oilani dasturxonida baraka bo'lib, ro'zg'origa to'kin-sochinligi ko'paysa, kamchiliklar bartaraf bo'lsa, bu bizning yutug'imiz. Prezidentimizni, muhtaram yurtboshimizni biz uchun qo'yib bergan vazifani asosiy talabi ham mana shu. Mana shu harakat yo'lida bir kunimizni guvohi bo'ldingiz. Hali rejalarimiz ko'p, natijamizni ko'rsatdik. Qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz, xalqimiz bilan birga ishlayapmiz. Endi yana bir tashrif buyurganingizda, xudo xolisa, yaxshiroq natija bilan kutib olamiz sizlarni. Natijalar ko'rsatamiz deyapman. Bunga o'zim amin bo'lib gapirishimga bitta sababim bor. Har bitta mahallaga summa ajratilgan. Ya'ni imtiyozli kredit bo'yicha mana bizani Belariq mahallamizga 507 million ajratilgan. Bu kichkina summa emas. O'sha 507 million ajratilgan pulni egasiga yetkazib,
ularni daromadini ko'paytirsak, mahallada tadbirkorlikni rivojlantirsak, aholini bandligini yana ham ta'minlasak, ishsizlarimiz bor, ko'rdingiz o'zingiz guvohi bo'ldingiz. Ishsizlarimizni bandligini ta'minlaymiz, xudo xolasa. Bizaga shunchaki topshiriq berilmagan. Mablag' bor va berilgan vazifalar ham shunga aniq yo'naltirilgan. Ma'lumki, ish vaqti ham yakuniga yetib qoldi. Bitta ko'rsatuvda qilishingiz kerak bo'lgan ishlarni ko'rsatishda albatta imkoni yo'q. Katta bir mas'uliyatli vazifa turibdi, juda javobgarlik vazifa turibdi zimmangizda. Shu vazifani sidqi dildan o'zingiz xohlaganday, o'zingiz qoniqadiganday amalga oshirishingizda muvaffaqiyat tilaymiz. Sog' bo'ling, charchamang. Rahmat. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Toshkent shahri bo'yicha jami 575 nafar mana shunday yosh, shijoatli, g'ayratli hokim yordamchilari aholini doimiy daromad manbayiga ega bo'lishlari, kambag'allikdan chiqarishga ko'maklashish va mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish maqsadida ish boshladi. Ularning sa'y harakatlari, tashabbuslari va amaldagi xayrli natijalariga ishonamiz.